Farzandlarimizga ega bo'layli. Abduri Muhammad Yusuf. Farzand Allah Taalaning cho'ng amonati va katta ne'matidir. Har qanday ota-ona farzandlarini oldi bilan Allah Taalani va vatanni suydigan qilib tarbiyalab chiqishga mas'ul. Aksicha bo'lganda ular farzandlarning dunyo va oxiratdagi ichinishlik oqibatiga javobgardir. Şübhəsizki, hayatda ata-onaning farzandlari uchun qildigan eng cho'ng sovg'asi va hayotidan kiyimi qoldiradigan eng qimmatli merosi farzandlarni qalb rishtasi Alloh taolo tutashgan, vataniga bog'langan diyonatli qilib tarbiyalab chiqishdan iboratdir. Farzandlar hayotimizdagi eng qimmatli boyligimizdir. Farzandlarni yaramli qilib yetishtirib chiqishga ahamiyat berish har bir ota-onaning üstüge farzdır. Bazı kişiler farzandlarının keyinç yoxsulluq tatib qilishdan ansirab, ularga ko'p mal dünya, uy imorat va yoki yer zamin qoldirib ketishga aldiraydi. Ammo ular haqiqiy yoxsulluq iymon va axloqdan nisbisiz qilish ekanligini o'ylamaydi. Amaliyotda iymon va axloqning yoxsulluqi dunyodagi jimiy yoxsulluqlarning eng yomonidir. Yani bazı kişiler farzandlariga eng avval iman, axloq, yaxshi amaldan iborat ma'naviy boylik qoldirishni afzal bildi. Shu aniqki, baxt saodat degan pul molning ko'pligi bilan yoki cho'ng mansablarga erishish bilan va yoki xalq ichida obro'y qozonish bilan bo'lmaydi. Chunki bularning hammasi vaqtliq manfaatlar bo'lib, bugun bor, ati yo'qdir. Ammo iman va axloq boyligi farzandlarni dunyo va oxiratda baxtga erishtirishga kafolat qila oladigan haqiqiy boylik bo'lib, moddiy jihatdagi yo'qsullarning hammasining o'rnini to'ldirib ketalaydi. Ballar Alloh taolaning omonatidir. Ballar ota-onalarga Alloh taolo tarafidan topshirilgan ham sharaflik, ham xatarlik bir omonatdir. Ata-analar qiyomat kuni Alloh taolaning oldida bu omonatlarning mas'uliyatidan javobgarlikka tortildi. Shunga Alloh taolo Qur'on Karimda musulmonlarni bu javobgarlikdan ogohlantirib: "Ey iymon etganlar, o'zinglarni va bola-chaqanglarni yiqilg'usi inson va toshlar bo'ladigan, rahim qilmaydigan qattiq qo'l farishtalar mo'kkal bo'lgan do'zaxdan saqlanglar" degan. Ularning o'zlarini va bola-chaqalarini do'zax azobidan saqlashning birdan-bir chorasi gadinidagi farzand haqlarini to'liq ado qilish yo'lida bolalarga kichkidan boshlabla iymon, islomni o'rgatib, yaxshi yomonni bildirib, islom ma'rifat o'rgatib, bu omonatni ado qilishdan iboratdir. Ata-onalar yuqorqilarni Alloh taolo buyurgan bo'yicha ado qilgandan keyin ularning mas'uliyati tugaydi. Keyingi ishlarga bolalar o'zlari javobgar bo'ladi. Alloh taolo bu oyat orqali bizni o'zimizni do'zax azobidan saqlashga emas, balki bolalarimizni do'zax azobidan saqlashga buyurdi. Payg'ambar alayhisalom mundaq deydi: "Har bir bola islomni qabul qiladigan bo'lib tug'ildi, ammo uning ota-onasi uni ya yahudi qilibdi yoki xristian qilibdi va yoki majusiy qilibdi." Demek, ata-onalar ballarının qandaq yetişip çıkışıga mas'uldur. Ular ballarını İslam nuri astida yaxshi tarbiyalab chiqqan bo'lsa, uning mukofatini avval mushu dunyoda, andin oxiratda cho'qim ko'radi. Agar ballarını o'z havoyi havaslariga qo'yib berib, Alloh taolaning ko'rsatmasi bo'yicha yetildirmagan bo'lsa, uning jazosini avval bu dunyoda, andin oxiratda tortadi. Yaman balaning palakiti ata-onalarni turlik balalarga duchor qiladi. Qiyomat kundimi ularni xotirjam qilmaydi. Omonatni zoya qilgan kishi qandoq javobgarlik tortilsa, balalarning kelajagini zoya qilayotgan ata-onalarmi uningga og'irroq javobgarlikka tortildi. Imom Abu Hamid al-G'azzali mundaq degan: "Bala ata-onaga omonatdir. O yangi tug'ilganda uning qalbi hech nimaning ta'siriga uchirmagan sap go'harga o'xshaydi. Bu mezgilda u ko'ziga chiliqqan yoki ta'sir qilgan har qanday narsaning qiyofatini zehnida qoldirdi. Moyil qilinadigan har qanday narsaga dili moyil bo'ladi. Nimaga o'gitilsa shuning odatlanib cho'ng bo'ladi. Yaxshilikqa o'gitilsa yaxshilik ustida cho'ng bo'ldi. Buning sababi bilan ota-onasi ikki olamda yaxshilik erishidi. Navad o yamanlıq üstüge köndürülse, onun terbiyesiga sal qaralsa, o yaman tabiatlik adam bo'lib chiqadi. Bununla onu terbiyelegenler javobgar bo'ladi.
Bala tərbiyələş xuddi bağvanның işi oxşab ketidi. Bağdagi gül çiçekning sağlam o'sib yetilishi uchun bağvan gül çiçeklarning arasida ungan yav o'tlarni, tikanlarni yo'lib ilitidi. Yaxshi tarbiyaning foydasi uzilmaydi. Dünyada ballarni halaldan oziqlandirib, halaldan kiygizib, iman axloq qaldı tarbiyalab chiqishdan katta savoblik amal yo'q. Allah Taalaga buningdan ortiq yiqimliq bo'ladigan ibodat yo'q. Biz ballarimizni islom tarbiyasi bilan yaxshi yetishtirib chiqsak, Allah Taala bizga dunyo va oxiratda tugamas yaxshiliklarni, oliy martabalarni ato qiladi. Yaxshi bola yetishtirganning mukofoti o'lgandan keyin davom qiladi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Odam balasi o'lgandan keyin uning butun amallari to'xtaydi. Faqat 3 ishtila davom qiladi. Ular sadiqa jariya, manfaatlik ilm va uningga duo qilib turadigan yaxshi farzanddir. 11-asrda o'tgan ulug' olim Yusuf Xas Hajib dunyoga dangliq Qutadg'ubilik nomli asarda ota-onalarga farzand tarbiyasi haqida o'git berib mundaq degan: Tug'ilsa sana ay kabi qiz o'g'il, anga tarbiyachisan o'zangla bo'l. Misrlik shoir Hafiz İbrahim farzand tarbiyasidagi onaning ahamiyatini bayon qilib mundaq degan: Ana o'zi bir maktab, yetishtirsan sen uni, yetishtirsan tigi pak, esil bir millatni. Navoda tarbiya joyida ilib berildigan bo'lsa, cho'qim bir millatni o'zgartib bo'ladi. Tarbiya odam bolalariga xosdir. Chunki odam bolalari tarbiya bilan o'zgardi. Hamda tarbiya bilanla haqiqiy odam bo'la oladi. Ammo boshqa jonliqlarning xarakter oxirgacha xuddi boshda yaratilgani bo'yicha davom qildi. Qilch o'zgarmaydi. Biroq odam bolasi bo'lsa, aql idrokli qilib yaratilganlikdan u tarbiyani qabul qiladi, tarbiya bilan o'zgardi. Shu sababdan inson hamisha tarbiyaga muhtojdir. Ota-onalarga tavsiyalar. 1. Farzandlarimizni maktab yoshiga yetishdan burunla o'zimiz iymon, islom va axloq o'gitib tarbiyalaylik. Madrasada o'gitidi yoki maktabda o'rganib qoladi deb aldanib qolmaylik. Chunki farzandlarimizning oppoq qog'ozdek pok qalbiga iymon va axloq durdonlarini tunji bo'lib soldiganlar biz o'zimiz bo'laylik. 2. Balalarga o'qitadigan o'qishlik kitoblarni o'zimiz ularga o'qib beradigan yoki so'zlab beradigan hikoya kitoblarni obdan tanlab chiqaylik. Kitob ismining chiroyligligiga aldanib qolmaylik. Chunki ba'zi kitoblardan kamput qog'oziga yo'lgalgan zaharlarni uchirtib qolishimiz mumkin. Shunga kitobni yozgan yoki tayyorlagan kishilarning diyonatini surishti qilishimiz zarur. 3. Farzand tarbiyasini xohlagan chog'da qilsin bo'ladigan ishlarga o'xshatmaylik. Chunki har bir ishning vaqti bo'lgandek, farzand tarbiyasining eng afzal vaqti 2 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan oraliqdir. Ba'zi olimlar farzand tarbiyasi bola atrofdagilarni bayqudek holga kelgandan keyin, ya'ni bola 2 yosh kirgandan keyin boshlandi degan bo'lsa, ba'zilari bola maktab yoshiga to'shqandan keyin, ya'ni 5 yoshdan oshgandan keyin boshlandi degan. Tarbiya mutaxassislariga ko'ra, bola tarbiyasi bu deyilganlardan xeyli burun boshlandi. Hatto tarbiya bola onasining qo'rsiqidagi chig'idan tortib boshlansa eng yaxshi deganlarmi bor. 4. Farzandlarimizni tarbiyalashdan avval o'zimizni islom axloq asosida tarbiyalashga ahamiyat beraylik. Eng unumli tarbiya o'zimizning yurish turishi va axloqi bilan berilgan amaliy tarbiya ekanligini qat'iy unutib qolmaylik.